Barchaga assalomu alaykum. Qadirdorlar, bugun 1-avgust. Namangan Norin mashina bozoridan Damas, Cobalt so'raganlarga va sotilgan mashinalarda akalar videolarini oldik. Ular akalar birma-bir ketma-ket chiqib kelaveradi. Reklamalarga xafa bo'lish yo'q. Narxlarga akalar fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Kim qanchaga oldi, qanchaga sotyapti? Agar bizdan kamchilik bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Dorsiz ertaga Andijon mashina bozoridan ham ketma-ket videolar taqdim etamiz. Bo'lmasam ko'p gapirmadik. 1-avgust bugun 1 endi bag'ras tamoshalar, narxlar nima bo'ladi? Xudo xolosa bozorma bozor ko'raveramiz. Boshladik. O'qimoqchimisiz? Ham arabcha, ham kirilcha Qur'oni Karim. Namoz o'qishni to'liq o'rganmoqchi bo'lsangiz, ajoyib ustoz jannamozlari. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, ushbu go'zal sovg'alar. 500 xildan ortiq islomiy go'zal to'plamlar. Shu qatorda arabcha, kirilcha Qur'on kitoblari, tak qismida joy namoz, elektronika toshli tasbihlari hamda zamzam suv mushkamarlarigacha mavjud. Asosiysi ushbu mahsulotlarimizni Rossiya hamda O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishni tavsiya qilamiz. Zakaz berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlarimiz barcha shaharlar bo'ylab mavjud. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja, parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Omadli ekan, bar yangilar ko'rsatmasdan sal yili pastroqdan ham ko'rsating deganlarga mana Namangan Norin mashina bozoridan 2014 iyakila 5% kraskasi bor deyilyapti. Mana holatlarni ko'ringlarchi. Aka, u 5% kraskasi qayerda o'zi? Kapalay bilan eshigini qirg'og'ida deyapti. Endi salonlarni holatini qarang akalar. Ichkariga o'tmagan, paroylarimiz ham original holat turibdi. To'rt dona kishirok yumshoq baloni, polik, rezinka, 2014 va mana salonning holati. Gap yo'q. Va avtomobilimiz torpedalarining sostenasi 367 000 probeg aka. Center zamoy qilingan probeglar halol deyilyapti. Mana akalar, 2014 super variant, xudo xolasa. Gap yo'q. Motor, muz korobkalari jim. Undan tashqari krilos norasi, temir metani. Xo'p, va ushbu damazimiz mana yonidan va ortidan ko'rinishi polnisda. Bu tarafta podnoshka, tevada dvorniklari bor. Va mu orqa tarafga baho berasizlar mana. 2014 ekan. Ancha suvayi butun ekan bu mashinachi. Narx qizini, narxini qancha deydik-ni? Akalarga 2014 so'rayotganlar bo'ladi demasa, mashina ko'rsalaring ham bo'laverar ekan. Gap yo'q. Aka, muz korobkalarini yaxshi deyapsiz. Motori qanaqa? Motor 4 oy bozor qilingan. Motor qilinganiga 4 oy bo'ldi. 100% motor qilingan. Xo'p, narxchi? 6000 dollar kam bor. 2014 yil 5% kraskasi bor. Faqat naq pulmi yo variant barter bank? Naq. Faqat naqdiga. Aka, sizlar kelishtirib bering. 2014 ekan. Bu yo ertalab sotmaganingiz bo'ldimi? Kelishtirib beramiz. Xo'p, faqat naqdigami? Faqat naqdigi. Xo'p, telefon nomeri 94lik 535 xo'p 4007. Raqamiga aloqa chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Endi akalar, xo'p, nima desam ekan, ba'zi savdoingizga bog'liq, xudo xolosa undan ham arzoniga o'zi berganini bilmay qolar. Yo'q ekan. Yana ham arzoni kerak desiz. Aka, bu necha edi? 10. 2010 kraskasichi? Kraskasi toza, 2010 yil, yaxshi. Mana akalar, maloshning rangidan so'raganlarga. Hoppa, yo'lga to'xtab qopti ekanmiz. Laboylar akalar, ko'k laboy qo'yilgan. Qanchadan? Aka, shu yerda uzr aka. Xo'p, va avtomobilda 4 dona kishiro kuyumshoq balon. Xo'p, oldi eshiklari shunka qilingan, 2010 yil. O'sha akalar eski tabloda va 626 000 probeg. Yaxshi, tomlarda apshkalar qilingan, boshqa tamir qarab qo'yish kerak ekan bunga. Mana. I albatta avtomobil 5 tali korobka. Endi 2010. Xo'p, temir metani bor. Aka, mashinani motor muz korobkasi qanaqa? Buni? Motor muz korobkalari jim, a? Xo'p, narxchi? Narxini 5000 dan tushiradi. 5000 dollar kam bor, 2010 kraskasi toza. Xo'p, tekshirib olaveradi aka kraskalarini. Xo'p, dokumenti qana bo'ladi buni? Dokumenti Liboy dokumenti. Generalni oformlaydi ham bo'laveradi. Xo'p, faqat naqdmi? Bank, barter, variant imkoniyatlari?
Naqdga. Telefon nomer. 94li. 347. 0774. Aka rahmat, bozoringiz bersin. I qolgan batafsil ma'lumotni mana o'z bilan gaplashaverasizlar. Old ikkita eshigini shunga qilib qo'yibdi, qolgan joylari o'zining holatida. 2010-yil mana oldindan yaxshilab ko'rsatib qo'yi. 60 partiyada dokumentda hech qanaqa muammo yo'q deya. Aka bizga narxida farqi bo'lsa bo'ldi. 2022-yil 7000 yurgan jigarlar, navbatdagi damazni ko'ringlar. Yili 22 bo'lsa ham probeg kamrog'idan oqtar ekanlar bo'ladigan bo'lsa, mana oynalariga pleks ham qilinmagan hatto. I salonga keladigan bo'lsa, avtomobilimizni mana 7300 probeg dinasta chexoli bor, tomlarining holati stoykalari bilan polni. Hop. Yaxshi, zavodski magnitofon, polik, rezinka. I 7000 probegda kelar, mana mashina tishining xolos, boshqa joyga o'tmagan. Balonlar ham unakkas zavodski balonda turibdi. Xo'sh, i mashina benzinda. Va ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, 85 partiya. Navoiy bo'lami shunda? Yaxshi. Aka bu 7000 yurgan 22 ni qancha so'rayapsiz narxini? Bu aslida menda bozorda 8000 deb turardik. Xo'p. Endi mana omadni haydatdan kelib, narsa qo'shgan 7800 deb boramiz. 7800 dollar kami bor. 7000 yurgan 2022. Dokument chetda bitadi. Faqat aformut bo'ladi, ha? Xo'p, ertalabda sotmaganingiz bo'lmadimi? Bu faqat naqdmi yo variant barter bank? Bank bo'lishi mumkin. Yetmasa. I naqd pulga 7800 kami bor. Shu nomerlarmi aka? Mana akalar, mashina raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan gaplashasizlar. Yo'q akam, bizga imkoniyatdan sal arzonroq yoki bo'lmasam tayyorroq kerak deganlarga, xo'p, bitta probeligi bor ekan. 2022 70 nechimi yurgan? 73000. 73000 yurgan. Kraskasi qanaqa? Kraskalari toza. Gazi bormi buni? Gazi bor buni. Gazi bor, tutdun akishroq yumshoq baloni bor va sallonlari keladigan bo'lsa, mana akalar, pultlarga do'stunovga qilib qo'yilgan mashinaga. Xo'p. Asi 22 lardan boshqa variantlardan ekan. Ana o'zi 22 ning oxirrog'i ekan. Polik, rezinka. Aha. Miyakki balon, super salon. Hay. Xo'p, shu damazimiz mana ortidan, i yonidan ko'rinishi. 2022. Xo'p, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Super salon deyapti-yu akamiz. Mana, dokumentdan muammo yo'q, lekin aformut bo'lar ekan. Xo'p, ha. Buni dokumenti bormi? Ha. Genam bo'laveradi. Ha, genga ham beraveramiz. Ha, genam bo'laveradi. Yaxshi. Gazlari bor. 73000 yurgan, 2022, kraskasi toza, to'rt yumshoq baloni ham bor. Aka, narxi qancha buni? Mana endi o'sha asosiy joyga keldik-da. Buni 7.5 ming aytamiz. Aha. 73 ga berib yuboramiz. Omad xaritadan chiqdik desa, yana 100 dollar o'tib beramiz. To'rga berib qo'yaring bo'lmasa. Bor baraka qilib. Ya kelishaversin, gaplashamiz, kelishamiz. Hop, telefon nomerini aytamiz. 90li. Hop, 690, aha, 7779. Raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar, lekin asl to'g'riga beradigan bo'lsa yaxshi narx bo'ladi, chunki 73000 yurdi 22 ekan. Kimdir 7300 ga olyapti bozorda. Akalar qiziqarli aloqaga chiqinglar, dokumentdan muammo yo'q, hattoki 85 da yuraman, siz generalni ham qilib beraverar ekan, lekin aformut qilib olganingiz yaxshi. Mana. Yaxshi, endi yangi bo'lsa yana yaxshi. Akalar zavoddan kutib turgandan bozordan naq mana satr-satr olgan ham yaxshi, lekin mana Namangan normal mashina bozordamiz. Akalar, xolasiz yangilar bu. Bo'lmasam 5 probeg. Hop. Damazlariga dur bor, tayyor holatda. Aka, labuni qancha so'rayapsizlar? Endi damaz qatoriga kirib qolibdi bitta, bilib qo'yaylik buni narxini. 8200. O'tib beriladi. Jigarlar 8200 dollar o'tib ham beramiz deyap, faqat naqdmi yo variant barter bank. 4000, 5000 puli borga, 3-4 oyga, 6 oygacha. 6 oyga dur, variant kelar. 2 bo'lib berishga ham beraverasizmi? Ha, beraveraman. 2 bo'lib berishga ham beraverasiz. Damaz bo'lsa barterchi? Bor. Kelishamiz, telefon nomer. 93li. Hop, 819 0550. Mana akalar, xo'p, variantga ham, naqd pulga ham berilaveradi. Yangi 5 probeglar bu. Xolasiz barter qilib oling, bo'lmasam variantga oling. 7000 qolsa mabodo, lekin naqdga ham sotiladi mana. Qiziqqan akalarimizga endi bitta chiqib qoldi, Damas qatorini bilib qo'ymasak bo'lmasdi. Endi Damaslarni ko'ring. Bay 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 bay. Mana. Ha, hal tayyoran qo'yilganmi? Aka, bizga ham nasibsini. Mo'min qarang. Mana undaqa qog'oz bir nima, gaz dokumenti. Servis daftar kitobi mana bu tomonda ham turibdi. Xo'p, o'zi mana ki yozib ham qo'ygan bo'lsa kerak edi sanasini. Xo'sh, 3-oy. Yaxshi. I
Bu 112 kilometr yurgan-a mashina? Ha, sherik aka. Bay bay bay. Salondan uyga ham kirmaganmi? Akalar, sidinaga yangi tixo, tomiga material, polilarga dor qilib qo'yilgan. I gaz ham bor ekan-a? Bor. Gazlari bor, plekslar, zavodskiy pleksda. Xo'p, va ushbu damasimizning ortidan ko'rinishi. Gap yo'q. Aka, ham mashina yangi ekan, bu narx qiziq. Qancha so'rayapsiz? 8600 dan tushib beradi. Jigarlar 8600 dollar kam bor. Xo'p, chixol, polik, tomiga material, gaz baloniga do'r qo'yilgan. Nomeri qana bo'ladi dokumenti? Sraz aformit. Aformit bo'ladi. 8600 dollar kami bor. Ketsa salondan chiqqani ham bor, ishtimasi yo'q. Agar xohlasa. Umuman 0. U qancha? 8200 kam bor. 8200 kam bor, salondan chiqqan 0 probe. Xo'p, unga mana shu bitta nomerga telefon qilasizlar. Mana 8600 dollar kami bor, telefon nomeri. 93 Hop. 819-05-50. Buni ham nasiya savdo qilib beraverasizmi? Ha, beramiz. La, bu ham sizdan edi. Bu ham sizdan. Ha, 23 ham bor. Ha, 23 ham bor sizdan. Gap yo'q. 12000 yurgan, 2023, 4 yumshoq balon, chixol, polik qilingan akalar. Petnosi ham yo'qmi aka? Yo'q. Petnolari ham yo'q. Mana. Sastiyasini ko'ring. Endi pastroq bo'lsa ham yana ham mukammalroq, narxini arzonroq bo'lsa olaveraman degan akamiz bo'lsa, jigarlar bitta ko'rib beraverasizlar mana. Tomigador kojinni bo'lgan, sidinasida chixoli, normalning holati turibdi. Torpedalarimiz sastenasi. Xo'p, 12000 probeg, yana probegini ko'rib qo'ying bo'lmasam. Polik, rezinka, yumshoq balon, balona qo'yilgandan beri yurgani o'zi ash ekan xolos, undan oshib yurmadi. Mana orqada odam nima xaridorlar bor ekan, ko'rsayapti. Aka, buni narxi qancha? 8200 dan tushib beradi. Akalar, hozir 0 o'pkani kam bor deyotdi-yu. Bu 23 ham yo'g'i bor. Tayyor 12000 yurgan, 8200 dollar kam bor. Nasiya savdoga bermaysizmi? Bankchi. Bank ham bo'laveradi, barter ham beraverasa, yili pastroq bo'lsa. Generalni ham kelishamiz. Ha, gap yo'q akalar, generalni berilaver ekan gap, 50 partiya. Telefon nomeri 93 819 0550. Raqamlar yaloqaga chiqinglar. Labo, nolubka damas. Yigirmani qo'ying. Ha, bu 20 ham bor. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraskasi toza. 2020-chi. Mana akalar, haqiqatda yili pastroqdan so'raganlarga kakras 50 partiya. O'shundan tashqari 4 ta Mustang yumshoq balonlari bor. Unaqa shirki i sallolarga keladigan bo'lsa, ana paravenni holati. Yangi polik, sidinada chixol, tomida materiali bor va tarbiyadasi mana. Probegiga kelsa 102000 yuribdi. Aka. 102000 probeg, 2020 4 ta yumshoq balon, motor, mos korobkalari zo'r. Mana bu holat. Ay. Qandollar, sizlarning fikrlaring qanaqa? Kim qanchaga olib, qanchaga sotyapti mana mashinalardan? Ha, kecha Qo'qon mashina bozoridan, ertaga Xudosa anjon, bugun Namangan Norin. 2020 100 ming yurgan, kraskalari toza, tayyor holatda, lekin bitta muammo yo'q. Narxchi 7000 kam bor. 7000 dollar kami bor. Naqd nasiya savdo, barter beraveramiz. Olaman degani bo'lsa bo'ldi. Aka, sotmaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, endi chiqdi. Hali bo'lmadi. Xo'p, telefon nomeri 93. Aha. 819 0550. Gap yo'q. Aka, bozoringizni bersin. Akalar, Damazga barter imkoniyatlari bor. I qolgani kelishini nora. Mashimi? Ehe, bu zavod qo'yarsizlar buni. 2018 ga 19. Xo'p. 18 texpas bor. Kuzib 19 aka. Yashang. Kraskasi qanday buni? Kraskasi mana shu yerda paddasiga bor. Ko'rsatib mana shu yerda paddasi. Ha, parogida. Gap yo'q. Qanday chilingan? Aha. Boshqa nimasi yo'q, ayb yo'q, ha? Chixol, poli. Aha. Mana ichlarini ham. Gap yo'q aka. Qarzdorlar 2018 ga 19 ekan sababi, lekin to'g'ri, texpasport 18 u, avariyaga mana bu tomonda. Vertolyotlar knopkalar mana ular o'zgargan. I magnitofon ham mana shu yangi chiqqan magnitofonlardan. Endi 18-yilda oxirida to'g'rimi aka bu? Ha, shunday, shunday. Mana uni qarang, mana sallonlarning sistemasi. Tayyor. Xo'p, polik, rezinka, chixol, 108000 probeg, 2018 ga 19, xudo xolasa 18 narxida berasiz aka? Xudo xolasa. Xo'p. Mana. Kasbchalari zo'r, metalli bor. Xo'p, dokument qana bo'ladi bu aka buni? Sraz latarista bo'ladi. Yaxshi. Mana akalar, bu yonidan ko'rinishi. Endi 18 ga 19 ekan. O'zingizdan bitta yil bering mashinaga. Ana unga qarab turib, narxi ma'qul kelsa tirishaverasiz. Balonlari ham yangi aka. Aha. Balonlari ham pechata chiqib ko'rsataylik, qo'llarini. Xo'p. Mana, mana, mana.
Mana kela. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 6,5 ming jichakami bor. Xo'p, 6500 dollar ozgina kam bor. 2018 ga 19 motor muz korobkasi. Javob ularga. Xo'p. Aka sen yopishtirib ro'g'am berasizmi? Oltini pastida naqd puli borlarga. Yo'q, o'zi yopishtirib 6,5 ming aytyapmiz o'zi. 7 ming deyapmizda. Tayyormiz shuni. To'g'ri, u gapingiz ham to'g'ri. 6 ta jicha pastida beramiz. Do'xol, oltini jicha pastida berasiz. Yo'q, 6,5 dan pastida beramiz. Telefon nomeringiz? Ash, qog'ozda bor. Gap yo'q aka. Aha. Akalar, endi nimani sanmikan? Oltini pastida bersam oshna yaxshi. Mana 99li 514 74 44 raqami yallaqay chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Endi akalar, bozorda bitta narsa hech kim aytganiga sotmagan, balki sizga undan ham tushib beradi. Aka rahmat. Biz davom etaveramiz jigarlarim. Tamammas, xo'p. Qardonlar, Namangan Norm mashina bozoridamiz. Xudo xolasa, mana holatni ko'rib turibsizlar. Ertalabdan mana 1-avgust rassom oshilar o'ldi, sindi deganlar uje ko'pchilik internetda natijalar ko'rib bo'ldi. Ko'ngilni xotirjam qilib, mashinalarni oslaring bo'laveradi endi akalar. Sababi rassom oshgani bizning mashinalarga umuman ta'sir yo'q ekan. Tem bo'lay. 2020 kraskasi qanday bo'y ekan buni? Kraskasi yo'q. Bormi kraskasi? Oq. Ana kelar, piyalani ko'tdi. Men tavakkal aytibsiz ham chiqib qolish mumkinda. Xo'p, 2020 181 ming yurgan aka. Xo'p, ipolik, rezinka, sidinalarimiz, salonlarning holatlarini ko'ringlar mashinani. Mana akalar, arzonroq 2020 oqtaning kelar bo'lsa, sekin jo'natib bo'lsalaring bo'laveradi. Balonlar 12 balonda, oynalar plex bo'lgan. Xo'p, temir metani bor. Yaxshi. Aka dokumentga davernis generalni beriladimi? Bo'laveradi. 50 partiya ekan, 2020-yil, 181 ming yurgan, piyalani ko'ti deb, petno bor deyapti. Motor moskorobkasi qanaqa? Zo'r, narxichi? Narxi 7 ming aytyapsiz, kelishtiraman. 7 ming dollar kelishtiraman. Aka shu kelishtirib bermaganingiz bo'lmadimi? Sir bo'lmasa. 6,5 ming pastda bitadimi? 6,5 ming. Yotcha pastda bitadi. Naq puli bor-ku. Shatr bo'lsa aloqaga chiqdimmi? Moskorobkasini minib tekshirib oladi. Telefon nomeringiz? 94 304. Hop. 85 55. Mana akalar, ashu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Omadlidan deysiz, islandan chiqmasin. Xudo xolasa 4 million so'm yoningizga qoladi, chunki mashinaga davernisda ham imkoniyatlari bor ekan. Xolasiz 700 ming so'm davernis qilib oling, bo'lmasam 100 dollarga generalni qilib oling. Yo'q ukamcha balatroq kerak deganlarga 2021 ga 22 va 63 ming yurgan. Hoy! Aka, yangi mashina olmayapmiz. Kraskasi qanaqa aka? Rix topka akalar. 2020. Ha yo'q, uni adam aka. Voy, mashinda mashina hozir jitcha chiqib qoladigan rix topkani tekinga berib yuborasizmi? 63 ming yurgan rix topka petno ham yo'q deya mashinada. Mana. Gap yo'q. Mashina gapirsangiz, kraskasi bo'lsa ham haliga oladigan odam duxi ko'tarilib bo'ldi, mashinaga ma'qul deyorish mumkin emas. Plexlar bor. Balonlar 12 balonda, temir metdan, 63 ming yurgan, 2021 ga 22. Xo'p, stoflari ham original holatda mana. Hozirgilarni ko'rayotgan bo'lsalaring, germetika yo'q. Bularda germetikalar bilan chiqqan. Xo'p. Yaxshi. Mana bu narx qiziq. Aka, mashinani motor muz ko'rib kirardi. Qanaqa? Yangi deyman aka. Narxchi? 7400 kam bor. 7400 dollar kam bor. 21 ga 22, shuni 22 qilib olamizmi? Sizda azar formatda bo'lmaydi. Bugun so'rashmadimi hali? Dokumentga qanaqa bo'ladi? Aformatmi? Aformat bo'ladi. Xo'p. Davlatdan ham berilaveradi. Shu yerdagimi? Xorazmdagi. Mana deysiz, ashxatdagini berilaveradimi davlatingizga? Aka, bugun sotmaganingiz bo'lmabdi. 7 ni pastda bering, naq puli borga. Nomingni o'tkizmang, olsan. Bir telefon qilsin oldin. Unga qara, gaplashaverasiz. 7400 deyapsiz. Telefon nomeringiz? 91lik. Aha. 756. Hop. 34 33. Raqamiga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan kelishasizlar. Endi akalar, naqd pul bo'lgandan keyin oladigan odamni og'ziga qarab turiladi. Narsa savdo bo'ladigan bo'lsa, sotadigan odamni og'ziga qarab turiladi. O'shaning uchun baqi ko'p bilan kengashib, o'z bilganingdan qolmadingiz. Dokumentdan muammo yo'q ekan, xolasiz davernis, xolasiz aformat. Mana 21 ga 22. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q, biz davom etaveramiz. 22 29 ming. Aha, mana akalar, davom etamiz. 2022 28 ming ekan-ku, lekin 29 ming bo'pti. 01 partiya. Xo'p, kraskalari toza? Qancha?
bir qarz petnosi bordi. Yashang aka. Mana shu petnosini aytmasangiz, misol uchun men ham indamay ketaveraman o'zi aslida. Sidinalarda chin xo'p holatlari bar. Xo'p. Stoykasini ko'rishingiz mumkin, fastenasini chiqalanib ketmagan. Xo'p, 29 ming probek. Mashinada emulyatori bor, gazlari bor, значит, xudo xolasa. Xo'p, pleksi, temir metani va mana bollarning holati. 2022-29 ming probek poliga bor ekan, xotirlamasak bo'lar ekan. Bu poli deb aytmasak bo'lmaydi, 600 ming so'mga beryapti men hozir buni. Xo'p. Aka kimdanda bu sizlardanmi? Aka narxini qancha so'rayapsiz? 7,5 tem bor aka. Xo'p, 29 ming yurgan, gazi bor, poligi bor, 2022, xo'p, 7500 dollar kami bor. Petnosini aytdim aka? Petnosini. Yo, edi rexto ko'zi. Mashinada bir qarich bor. Gap yo'q. Tekshirib olaveradi. Tekshirib olaveradi. Yo, haqiqatda e'tibor bermasangiz o'zi bilinmasa ekan, lekin u dokument qana bo'ladi endi? Dokument hamma narsa bitaveradi. Hammasini imkoniyati bor. Lekin sotmaganingiz bo'lmadimi? 7100 ga bermadi aka. Banki bormi? Yo'q. Nasi ham biror. Biror gap bo'lsa bilaveramiz. Yo'q, ona gaplashganingiz. 7000 pasta bitmaydimi? Naqd bo'lsa? Yo'q. Bitmaydi. Telefon nomerchi. Telefon nomer 95lik. 137. Hop. 0188. Raqamiga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Endi akalar u so'raganlar biz ko'rmadik. Balkim o'sha bermaganiga, balkim undan ham tushib beradi. Lekin dokumentdan muammo yo'q deya. Yo'q ekan, bizga 21 oqtaryapti deysiz. 44 ming yurgan 2021. Toza ki kraskasi. Hop, toza. Kraskalari toza. Bir tomchi kraskasi yo'q. Mana. Bu teksam. Yashanglar. Ana akalar, avtomobilda to'tdonakki balon, eshigining yonlarini akalar apshib kelib bo'lgan. Sidinada chexoli bor mana, holatlar pashti yangi deb turibdi. Chexol qo'yib yurmaysiz. Xo'p, va bu tomonda nosqovog'u 44 ming probek. Gazi bor ekan, emulyatori ichkarida turibdi. 23 naklinka qo'yilgan. 44 ming yurgan 2021. Xo'p, va mana poli. Ko'rasiz, poldi. Tana holatda, stovlari original holat turibdi. Aka, mashinani endi 44 ming yurib so'ramasak bo'lmaydi. Motor moskorobkalar qanaqa? Moskorobkalar hammasi joyida. Xudo xolasa yangida, aka. Rasxoti yo'q motorni. Aha. Ovoz yo'q. Narxchi? 7300 ozgina kami bor, kelishtirib beriladi. 2021 44 ming yurgan 7300 dollar kelishtirib beriladi. Dokument aformatmi sizrazi? Yo, aformat qilib beramiz. Aformat, ha, xudo xolasa. Nasiy savdo yo'qmi? Yo'q, nasiy savdo yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqdga. Barter ham bo'lmaydi. Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz. 93lik 405 0873. Raqamiga aloqaga chiqasizlar, i qolgan batafsil ma'lumotni akamiz o'z bilan kelishaverasizlar. 7300 dollar deya qaysi naki? 2020. 2020mi? Ha. Xo'p, aka, kraskasi qanday buni? Kraskasi toza. Xo'p, kraskasi toza, 2020-yil jiyanlari mana, olib yurasizlar bozorni. Ha? Ey gap yo'q, omalakinchi. Yonyapti bozor. Bugun lekin shu bozorga kirishimdan ham ertadan bitdan dumaloq bo'lib, ertalab to odamlar xaridorlar savdoni qilyapti boru. Xo'p, uji hamma anu nima orqasida dokumentni bilib oldi, anu nima edi, rastamoshka bo'yicha ma'lumotni bilib oldi hamma nima bo'lishini. 2020 jiyanlar navbatdagidan azizni ko'radigan bo'lsak, xo'p, kraskasini toza deyapti. I mana holatlarini ko'ringlarchi mashinani. Yaxshi. Xo'p. Masa akam qo'lini chiqarib olib yurgan ekanda, ha aka? Kirchig'ini chiqarib olib. Yo'q, yo'q, bizga ham nasib qilsin, shunaqa qilib yurishlar. Akalar, 140 ming yurgan, 2020. Xo'p, mashinani mana paroyini holati. Ha, poli bor, qo'shib beriladi-a. Poliga bor, qo'shib beriladi. Balonlovnakki, temir metan bor. Stoflarimiz. Do'xonasi original holatda turibdi. Xo'p, zaparabka orqada ekan mashinada. I mana orqa yonidan ko'rinishi. Yaxshi. Mana polni holati. Yomon emas, 140 ming probegi yaxshi holat turibdi. Aka, moskorobkalari yaxshi? Ha, yo'q. Kraskasi qanaqa edi buni? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, toza. Narxchi? Narxi 7300 dollar. 7300 dollar kam bor, 2020-yil. Xo'p, faqat naqdmi? Naqdga. Naqdga dokument aformat bo'ladi. Bo'ladi, hamma yozib qo'ydi. Telefon nomeringiz? 99lik. Aha. 601. Hop. 23 90. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. Qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan gaplashasizlar endi. Xo'p. Aka, hozir mana.
خوب لیکن چه؟ من اون آدم یه لباس خواهم. آه لیکن بود چه بالات راه گیره چه خم متعدد. آب رو میلند لیکن. چونکی بازار دایکه سلایکی و شیعان ویبر کیوبته. بونه چیله؟ 2014. خوب کراس کیاستی؟ بروز 31 میلیون. کراس کیا بود؟ لیکن دیتال اوزنی که دیتال اوزنی گپی او من همانو ماشین لرگی 10 میلیون دست لرگیم بلو راه چونکی ماشین خاصی اوضاع رقابتی او 2 میلیون تور صفره بله بوده تو تو نکش رو کیم شا بالون خواب سالن لرگی سی من حالاته 2 میلیون تور 131 میلیون پرابک تام لرگیم راستا باب لگنه یه نه تیمر میتانه شود ما از میز. خوب و من آرتان کیور نش. اکی داکی میت افورمیت میبیم؟ افورمیت بولاده گه. بی اوز از دنیم من تورس 800 وگان یاسم. اون تورن چیلده پالا نکاری. من. توری یاسم پالا نساستی نهسن. موتور موسکروب کلاره کنده بنا. موتور موسکروب کلاره یاسه. بو طرف تا پدنش که بار. نرخی نرخه. نرخ 5600 از گناه کم بود. یه نه ولی 5600 دلار کم بود. 2014 مشتری لیست پس داره این تمام ده. کی راست که باره که آزرا خاگن جاله ارد داد یوک تیشتر ترولو راد دیابد. خب فقط نخت پول میاد واریانت باتر بانک. نخت پول. سات مگانیز بوم؟ یو. تلفن نمی دیس. 93 352 0385 رقم مرگی آلا خواهی سکسلا گپی های که بازار روزی بیرسن یتمسه بنک هم خواه برمیسی من؟ بره برسی من؟ اگه گپی های من چی یتمی خواسته؟ بنک تیم کنند لره با اگه بازار روزی بیرسن؟ گپی های اگه آمد دی خرید بونه چه اگه؟ اون تو قضی اخشه یشی خب جگرلر دامه تو رمز دست دو حالسه قصد نگه؟ بول دکه خب 2019 yil kirasi kas qanday? Narigi tarafda bok kirishga asdi. Aka boshqa joyda yo'qmi? 2019 so'raganlarga, xo'p, avtomobilda 4 ta yangi una kiruvchi yumshoq balon qo'yilgan va mashinani mana salonni qarang-da, bitta ko'ring. Mana bu holatda ko'ring-da, yana ham qorong'iroqda yaxshiroq chiqsa kerak. Bay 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 bay. Gap yo'q, lekin. A sidinalarda ham o'xshatmabsiz aka. Jetavorga o'xshatib buni. خب جگرلا بریزیلی کی کمی یورگان سالنون پس جذابی که گوشت خورد نمی‌دانی لرگان رنگی دن کویینده جا باشکه چه بولار دم سیدی نهست چی خوره وان کاره من دانی لرگان ارلاش لرگان حتی که پولی که خب توت دویم شه بالون اونا تاش کرد تیمر می‌دانم بار کمی 19 چیل بیت بنزین بخت کراس که بار دیابد خوگان جالاره تازه که و من آرت دن یا ندن گرنشی موتور مسکروب کی از خنک هکه من کاری اون کاستن گرفتنش نیست نه یار کیو بدم ولی کی نه موتور مسکن کلاری اصلا اکی لبون گیت وار میریم مس لیکن ماشین آن بیم آن مینب گرفت تیشرت راده کی گن اکی گپ پس همش کجا نه برای که دیگه خیت کیلش بوم هستن اون گچه کرو هستن دیابد نرخ چی 8700 دلار کم بار 2019 فقط نخت من نخت که اکی سات میگن از ولاده من مبادا سات 80 رفته کنچه 86 سات میگی 86 که ماشین نمیاد شیرگی نمی ماشین بیرون میاد بیرون میاد سیزده 86 کوسه بیرون ولی اکی نقد میده بنک میده نقد بوسه بیرون یکی بیرون اون تو کوزه کن با فرم دولم بو سراغه فرم دوله تلفن نمبر 88 ming probek i laboydan ko'rishlaring mumkin 16 ga 17 17 da kim aytaman kraskasi qanday kraskasi bitta krilda bitmas bor orqada bitta krilda kraskasi bor orqa kapot knopkalari 89 ming probegi xo'p i mana salonning holati hammasi turibdi پارویلرگی لکن چکرستی تکیز لبته بالونلر لکن اوشا او پایتی که بالونلر دن اگه تمر میتن و شو بودم از مزه من آرت دن و یونو دن هم کورنش لر یخش نر خزق مخنجه یخشی که نر خزق دن دیگونه ماش تمام داده
Lekin joy yoqmadi menga. Mhm. Aka mashinani motor moskirovkalar qanday buni? Jim, motor ochilmagan hali. Narxchi? 6600 dollar kam bor, 89 ming yurgan, 2017. Faqat naqd pulmi? Kreditga ham chiqaradi. Yetmasa. Yetmaganda bank ham bo'ladi, 60 milliongacha olmaydi bunda. Sotmaganingiz bo'lmadimi? Sotmaganim bo'ldi. Sir bo'lmasa. 6150 ga bermadim. Bermadingiz, naqd mo'llagi bankmi? Naqd bermaysiz. Oz yursa beraman. Ozgina yursa berasiz. Xo'p, telefon nomer shumi? Mana akalar, men raqamlarga bir aloqaga chiqib ko'ringlar. Xo'p, narxi ma'qul kelgan bo'lsa bir gaplashing. Iloji bo'lsa, ash bermaganiga bersa ham yaxshi bo'ladi o'man lekin. Chunki mashinani o'tkazib olasiz-da. Mana, sosteynasi yonidan. 2017. Aka, yana qaysi bor sizda? Bu necha bu? 18 ga 19, 100 ming yurgan toza. 18 ga 19, 100 ming yurgan toza mash mashina, oxirgi mashinamiz. Shundan keyin Damazlardan o'zi boshqa olmaymiz, chunki o'zi 30 minut bo'lib ketibdi bag'i. U yarim soat kimdir ko'rar, kimdir ko'rmaydi hali. Xo'p. Mana 95 partiya kraskalari toza. 2018 ga 19-yil. Va salonga keladigan bo'lsa, avtomobilimizni aytilgandek 101 ming probeg, salonlarning holati qo'li yo'q. Balonlar ham 12 balonda turibdi. Xo'sh, va o'zi hozir bozorgacha eshitdim aqmasdan. Shuni o'zini olib chiqib, mana shu o'zining territoriyasida yaqin atrofidagilar bilan bir xil qilib turib ochqoni uyib qo'yadi-da. Mana 200 dollar arzon aytib. Chunki Hasanovda ham qissa 200 dollar bo'ladi, to'g'rimi? Yaxshi. Aka, narxi qancha buni? 6800 dan shukr. Xo'p, 2018 ga 19 6800 dollar kami bor. Xo'p, naqd yetmasa bank bo'ladi. Bank ham bo'ladi. Sotmaganingiz endi bo'lmagandir yo bo'ldi. Yo, buniki hali bo'lmadi. Hali bo'lmadi. Dokument formasini sizlarga. Muammo emas, aniq aytaman. Telefon nomeringiz. 94 lik. Aha. 177. Xo'p. 72 70. Raqamiga aloqa chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Gap yo'q aka. Aka yo'q. Bu ham 20 ekanda. U 20 lardan ko'p oldi-ku. Buni narxi qancha? Xo'p, 20 ni. 7000 dollar kami bor. 2020 105 ming yurgan toza 7000 dollar kami bor. Motor moskirovka berasi? Zo'rmi? Xo'p, telefon nomerchi. Mashina siznikimi? Mana akalar, bu raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Endi hali nima bo'lib qolmasin oxirida. Eshikni bekitayotganda xaridor kelib qolsa, bekitib ketib yormas kerak. Iloji bo'lsa o'sha odamning narsasini olib turib, bekitib keyin ketish kerak, hech kim yo'qligida. O'shanda xudo xolasa nima bo'lmaydi deganda, akalar biz Namangan Norm mashina bozoridamiz. Ko'p so'raganlarga bundan keyingi videolarimiz sekin ko'rsalar, akalar chiqib kelaveradi. Lekin mashinamiz ham yana qo'l ko'taraverdi. Xo'p, aka, necha yil buni? Hormang. 2015, 543 ming yurgan kraskasichi. 10% atrofida kraskasi bor. Endi nima deysizlar? Kelar mana, ko'ryapsizmi? Cherryabli sopka, LED fara, o pastdagi pavorotniklarga do'r akalar. Tuning bo'lgan, atmosferalarga do'r bor. Xo'p, va oldi laboylar, gribli laboy qo'yilgan. Vaki. I, mana. Eshigini yoni stoyka. Tevada bar, pioner kolonka. Sefi bilan kolonkalar ishlaydi aka. Kolonkalar zo'r ishlaydi. Dokument qanday bo'ladi? Aforma. Dokument aforma bo'ladi, qarang-da. Hozir endi narxini ham so'rasa, oxirida bitta mashina zo'ri chiqib qolgan bo'lar ekan-da endi. Yili ham, narxi ham xohlasa ma'qul. Podnoshka dvorni Toshkent Stov 2015-yil. Xo'p. Polni ko'rsatsam bekar ekan. Kakras bo'libdi-da o'zim, ochalmasdim men baribir. Endi buni, xo'p, narxini qancha so'rayapsiz, boy aka? Bo'lishini aytaman yo, so'radim aytaman. Endi aka, bo'lishini aytib tushib bersiz yaxshi bo'ladi. 5.5 ga jiji tushib beraman. Ana akalar, 2015 5500 dollarga ozgina o'tib beriladi. Davernis qilinadimi yo faqat aformitmi? Aformit bo'ladi. Ustasi tekshiraveradi. Ustasi tekshiraveradi. Motor korobka zo'r. Telefon nomeringiz? 94 li. 813 73. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Akalar, ko'ryapsizlar, mashinaga to'g'risi bitta polirovka ekan. Ozgina bezagi, lekin 5500 dollar ozgina tushib beraman deyapti. 2015-yil. Ha, misol uchun 5 ga bergan tarzda cho'tki narx bo'ladi. Endi akalar, siz savdoingizga bog'liq keyingi video roligimizda ko'rishguncha ertaga Andijon mashina bozoridan.